Assalomu alaykum, yaxshimisizlar, sog'misizlar, salomatmisizlar, yaxshimisizlarmi? Ha, bugun 9 avgust sanasi 2026-yil. 4 kun mashin bozoriga keldik. Xudo xohlasa bir qator chiroyli обзор larni ishlaymiz hozir mashin bozorini. Mashinlarda 15 milliondan скидка bo'ldi, распродажа deymizmi? Narxlar qaytdi, ajoyib bo'ldi. Bu xalqimiz uchun o'ta manfaatli, foydali. Hozir narx-navolar nechik bo'lib turibdi, nima bo'lib turibdi desangizlar, hozir bir qator tushirib, chiroylatib съёмка larni chiqaramiz. Cobaltdan 15 milliondan qaytdi. Captivalardan, Trekkerlardan shu 45 milliondanmi qaytdi, xudo xohlasa. Ko'ramiz hozir nechik bo'lar ekan. Narxlar qaytgan bo'lsa, xalqimizga bir chiroyli, bir manfaatli, arzon mashinalarni topib, съёмка etishga harakat qilamiz, xudo xohlasa. Sizlardan shu har doimgidek layk, qo'llab-quvvatlab, поддержка lar bo'lib, ijobiy fikrlaringizni комментарий yozib tashlayverasizlar. 4 yil tumanimizda 12 8 taksi kompaniyasidan foydalanaverasizlar. Hozirgi kunda ekonom, komfort tariflari mavjud. Xudo xohlasa bir-birimdan законный taksilarimiz bor, xizmatlaringiz ishlaydi. Доставка xizmatlaringiz bo'ladigan bo'lsa, Labo, Damas xizmatlaringiz bo'ladigan bo'lsa, arqayin kodni bemalol chiqaverasizlar. Undan tashqari kichkina skuterlar va misol uchun shu доставка ettiradigan bo'lsangizlar ham, mashinalar hammasi доставка lar ishlab beradi. Xo'p, keyingi masala, misol uchun yana bir har qanday uy joy temasi bo'ladigan bo'lsa, mashina temasi bo'ladigan bo'lsa, yer uchastka oldi sotdi temalari bo'ladigan bo'lsa, aytsangizlar, bajonidil borib бесплатный tekindan tekin tushirib beramiz, xudo xohlasa. Qo'llab-quvvatlab turaverasizlar. Boshladik, xudo xohlasa, bugungi videolarimizni. Uzoqdan yaqindan kuzatib yurgan obunachilarimizga rahmat aytamiz. Musofirda yurgan kuzatuvchilarimizga kuch quvvat tilaymiz. Sog' bo'lsinlar, salomat bo'lsinlar, uyine sog' salomat o'ynab kelib kelish nasib etsin. Boshladik. Cobalt mashinamiz 2023 yilda ishlab chiqarilgan. Bu ya'ni свет mi, asfalt свет mi bu? GK2. Qani aytganimin ma'lumotlarni? 23 yil краска si toza. Ha, Metani bor, поколение. 4 поколение metani bor. Ballonlar toza. Ballonlar toza, 4 mashina. Klaplar ochilgan, любой проверка ko'raveradi. Motor ochilma. Yo'q, Краска si nechik buni? Toza. 100%. Ova. Narxi necha so'm buni? 125 kelishamiz. Bozor so'radim buni. So'rab turibdi. Ova. Necha so'radi? 17 18 ga chiqib turibdi. O'tmasa bugun berilma yana beriladi. Kelaversin, kelishamiz. Ova. Kelishamiz. Ha? Ikkilamchi barter krediti bormi? Kelaversin, любой variant bor. Telefon nomeringni ayt. 99 Aha. 053 86 19. 86 19. Bir mashinani ko'rikkan. Полировка lar ham ishlanganmi? Ha? Ballonlari bo'limi ajoyib. Yaxshi, evakor полик lari bor. Avtomat, yana magnitofonlari 89 ming пробег da. Mashin yomon emas lekin, нормальный turibdi. 2023. 65lik metanimi buni? Ha, mashina boshqa mashina aytadi ekan. Mana полировка si ishlangan, ajoyib, telefon nomerlarini aytdi. Birinchi mashinamiz bu. Ketdik. A bu Matiz ne? 13 yil. 2013. Aha. Краска si toza. Ova. 69 ming yurgan, metani bor. Aha. Ruli gidro, eksport varianti. Eksportmi bu? Bor. Aha. Ballonlar toza. Краска si ham toza. Motor Toza ochilganmi? краска si. Yo'q, zangchilikda narsa u motorda ishlayman. Ene. Narxi necha so'm buni? Narxini 39 kelishamiz. 39 dan kelishiladi. Ha, bir съёмка ko'ring zaxmindan. Ova. Xo'p. Ko'rsat. Narxi necha so'm? So'radim buni. Bozor so'radim buni. Yo'q, bugun kerak. Ha, bugun keldilar, ha? Yaxshi. Necha so'mga bitadi bu bitadi u yer? Ikkilamchisi barter krediti bormi buni? Tamam, kelaversin. Buni narxini aytdik biza? Tamam, 39 dedi. Bahosini aytdik 39. Va bir so'rab ketsa yaxshi-da. Tamam. 5 bitami? Yo'q, shundan oshsa beraman. Shundan oshsa 35 100 beradi. Telefon etasizlar. Hozir telefon nomerlarini aytamiz. 35 ga bitami desak, shundan oshsa dedi. Ha, shundan so'ralib turibdi ekan. Полик i, чехол i, линолеум i bor. Mashinamizda 79 ming пробег da, konditsioneri yo'q ekan lekin. Mashin законный ekan lekin. Konkret. Yomon emas. Краска si yo'q. Spark ne? 14, 2014 yil ishlab chiqarilgan. Xo'sh. Shumka 100% pul shumka ishlangan. Balonlari toza, metani bor, краска si yo'q. Ko'rsating. Ajoyib. Beravering, брат lar. Hech farqi yo'q bizga. Endi. Краска si bu законный ekan lekin mana. Так, Poliki evakor tashalgan, чехол lari bor, rullari законный. Ajoyib. Mabodo yoqib законный ko'ngilni atadigan bo'lsa, diqqat. Agar kanaldan chiqadigan bo'lsangizlar, чехол i bor deydi, законный. Salomni aytib kelsa, zo'ridan bir чехол bonus. Mangami? Ava. Чехол bermay shu bakini benzindan to'ldirsak bo'lmaymi? Bo'ldi, farqi yo'q. Ene, telefon etasizlar. Telefon nomeringizni aytib bering yana bir bor. 99 454 56 60. Ene, telefon etasizlardan yaqqan xolam birsini diqqat etasizlar. Nexia 3 mashinamiz oq цвет da. Yilincha buni, брат? 2017 yil. Avtomat коробка, бежевый salon, salonda go'st. Yaxshi. Краска si nechikmi? Краска kapotni yuzi bilan mazi krelda bor. Narxi necha so'm buni? Narxi 75 million. Bozor so'radimmi? Yo'q, hali. Hozir indi girdim. Bu ikkilamchi barter krediti bormi? Yo'q, ishlab beraman. Ha, rosti Bank yo'q, ham lekin ketadi ishlab u. bersa bo'ladi. Ha. Bankcha so'm bilan chiqadi. Bankka где-то bu 20 million, 25 million bilan chiqib ketadi. Motor asilmanmi? Yo'q. Краска shu yerdan boshqa yerga deymi? Javob. Ichidan Yuzida o'tmaydi. borman. Yo'q, javob. Telefon nomeringizni aytib bering. 99 772 40 17. Mashinani bir jo'rikkan 4 endi. paket falon. Yaxshi deydi-ku. 4. Puliki yana ajoyibundan bir чехол i gizilgan, yana законный bo'lib turibdi yana. Mashina avtomat коробка. Ajoyib. To'rtinchi поколение metallari bilan законный bo'lib turibdi yana. Tikkatsa ko'ngillarga telefon etasizlardan mashinani urib berasizlar. Buni kelishadigan yerini bir so'rab ketsikdan, necha bitadi mashina? Ustunda qaytib beraman 1,5 so'm. 1,5 so'mdan ko'proq qaytish kerak. Bir tashkila qaytish kerak, yo bo'lmasa bir bak benzina qaytish kerak. Mayli. Maylimi? Mayli. Obunachilar bir xalta pul bilan keladigan bo'lsa, xudo Naq xohlasa. bilan kelsalar qaytib. Naqd bilan. Musofirlarda bor axir shunday pul, xudo xohlasa. Telefon etasizlardan tikkasi olib berasizlar. Matiz mashinamiz oq цвет dan necha yil ekan bu? 2013. Bu ya lyuks konditsionermi? Ha? Assalomu alaykum. Nerni mashina ekan bu? Beruniy bu. Beruniyni mashina. Narxi necha so'm buni? 33 dan kelishamiz deb turibmiz. Qatqon baho yo'q. 33 dan Yo'q. 28 ga bitam. Naqd pul bilan. Naqd pul bilan kelaversin ag'a. Naqd pul bilan Bitadi, ha? kelaversin, gaplashaveramiz. Ikkilamchi barteri bormi buni krediti? Kredit Yo'q. berasizmi? Yo'q, naqd puli. To'lqin naqd pul. Men o'zim kreditim bor, shuni yopishim kerak. Ha, o'zini krediti bor Shaxsiy ekan, o'zimning shuni yap- kreditim bor. Au. Shuning uchun Baza so'radimmi buni? Пока hech kim so'ramadi. Birinchi bozorimiz keldik. Краска si nechik buni? Men o'zim ham sentyabrda bir yil bo'ladi, men o'zim краска ni tushirmayman. Hech narsa qo'ymadim. Ha. Законный yurib turibdi. Motor ochilganmi? Menda ochilmadi o'zim. Menda haligini bilmayman. Metanmi bu? Ava, metan. Metan. Telefon nomeringizni aytib bering qani. 70 dan 012 51 35. Ine. Beruniyniki. Ine. Men o'zim- Оформление sida problema bo'lmaydi-ku. Men o'zim general доверенность yuribman biroq. Ha, olish muammo bo'lmaydimi? Agar доверенность olamiz, egasidan aytamiz, egasidan so'raymizda. Otini o'tirib oladigan bo'lsam, egasidan olib beriladi, Yo'q, to'g'ri? agar otini o'tiradigan bo'lsa, egasi kerak emas. Men o'zim chiqarib berib beraman. Ha, o unda Agar bo'ladi. доверенность oladigan bo'lsa, egasini topishimiz kerak. Qani endi mashinani bir qator jo'rab beraylik. Konditsioner полный ham ishlaydi. Konditsionerlar ham ishlaydi, ha? Yaxshi, yomon. Ko'rib, haydab ko'rib olaversin, hech. Ajoyib ene. Istagan mana shu ham tushirib mana video eldikinde video borda, просто mana bolalar tiyib, Sindirdi. Ava, Ha. turibdi. O'ngan pul qaytasiz lekin, jo'shishingizga kerak bo'ladi. Mana orqasida ham kamerasi bor. Orqasida ham kameralar bor. O, hisob. Telefon etasizlar, mashina tikkatadigan bo'lsa, 13. 2013 ekan, konditsionerlari bor. Ajoyib. Matiz mashinamiz металлик цвет da. Yili necha ekan bunaqa? 2008. Краска si necha ekan bunaqa? Kirel kaputumda, kirel bilan kaputumda bor, bu taraf yer ishlangan, boshqa bilan. Motor ochilmanmi? Ha, narxi necha so'm buni? Narxi 25 dan kelishamiz. Bozor so'radim buni. Bozor ko'rib turibdi, hali so'ramadim. So'ramadi hali, ha? Nerni mashina bu? Leningradni. Leningradni mashina. Mashina benzinda. Mashina benzinda, metan yo'qmi buni? Yo'q. O. Ajoyib. Telefon nomeringizni ayting qani? 88 563 1166. Naqd pul bilan kelsancha so'm bitadi, brat bu. 23 a bitadi. 23 a? 23 a bitirsa bo'lmaymi buni? 23 a. 20, 20 ni o'zini. Yo'q. So'rab ko'rdi, u bitmadi. 22 ham so'radi. Qani mashinani bir ko'rdik qani. Balonlari kelibdi, qishdan oldin bir balon tashlash kerak. Полики bor, чехол lari ну, более-менее bor. Ajoyib. Konditsioneri yo'q. Metan yo'q, ha? Metana pul qachishingiz kerak bo'ladi, brat. Kelaversin, kelishamiz. Kelishamizmi? Ustunda. Telefon nomeringizni aytdingiz. Ava. Diqqat etan bo'lsa telefon etasizlar, brat qaytib kelishib beradi endi Matizini. Nexia bir mashinamiz oq цвет da yilincha ekan og'a buni. Cha? Yilda 18 полный oldu mashina. 98. Ishlanib ishlanib toza qo'yildi bu ho'plarimiz. Полный от и до hamma законный bo'lib chiqdi, ha? Ходовой lari, hammalari. Полный videolar ham mazza. Motorlari nechik oldi? Motor ham remont, hamma gizli. Miqqatda. Hisob. Neyinni mashina bu og'a? Telman benzin. Leninizm bu mashina. Narxi necha so'm buni? 28 kelishib beramiz. 28 sal ko'proq emasmi? 98. Расход bo'ldi o'zi 25 olib turib, dollar pul sotdim. Voy bu endi to'g'ri surtganingiz shundaydan, lekin bozor surtganingizni hisob olmaydi-da baribir. Endi kelishib beramiz. 25 ga bitami mashina, brat? Naqd pul bo'lsa beramiz. Naqd pula. Ava. Telefon nomeringizni aytib bering hali. 77'de 168 56 00. Mashinani bir qadar ko'ramiz. Agar ko'ngillarga diqqat etan bo'lsa, so'zlashib urib berasizlar. Hamma yer remont bo'ladi. Краска sini achaq-chuqlar ishlangan, balonlar qo'yilgan, ходовой taraflamasi, motor taraflamasi hamma yeri законный bo'lib, зверь bo'lib remont bo'lgan xudo xohlasa. Qarang endi. Linoleum, полик, чехол hamma yoqi bor. Mashina 540 ming deb turibdi lekin. Magnitofonlari bor ekan. Пробег 540 ming. Yomon emas shundan. Metanchalik bundag'i? Metan 90'lık. 90lik metani bor. Bu ajoyib bo'lib yurib turibdi lekin mashina. Endi narsalar ham bor ekan mana. No, tushunmadim men bu narsani. Son bu fermi u? Moskvadagi. Qo'ying, ular ham bor. Iso. Telefon etasizlar yana. Bu простой deb o'ylamang, ichida dim yomon qimmat narsalari bor ekan buni. Qaysi Damas? 23 yil. Ikkisi ham bizaniki. Ikkisi ham 23. Ha, yo'q, og'i 24. Orqi 24. Ha, Bu 23. ha. Narxi necha so'm bularni? Neyinni mashinalar bular? Zo'r mashinalar, og'a, shu Turkiyaning mashinalari, ishonchli egalari ham. Egadanmi? Egadan. Yaxshi. One bir plus. Keyin oldingdagi narsangni yenglashtirib bir ay bir yaqin. 2023, 27 ming пробег, Ha. paket bo'sh balon, metan, чехол, linoleum hamma narsasi tayyor. Краска si, Краска si ham 100% родной bemalol tekshirib olaveradi. Motori Motorda kulish tegmagan. Kulish deyman. 27 ming o'tibdi, paket narsa-ku. Ha. Orqasini? Orqa 24-yil, 28 ming пробег, monitor, kim bo'sh balon tozasidan, kolonkalar ham qo'yilgan, ustlari ham tikilgan uni. Ha, потолок lari. Metan gazlar ham bor uni. Narxi necha so'm bular endi? Buni narxi 65 million so'm, orqani narxi 73 million so'm. Qaytari? Qaytarib bor, ustida kelishib Naqd qaytarib pul bilan. beramiz. Naqd pul bilan bo'lsa. Bular ham Egalari general доверенность ham beradi, zo'r odamlar egalari. Dokumentdan muammosi yo'q. Umuman muammosi yo'q, notariuslar pul sanab beradilar. Ikkilamchi kredit barteri bormi? Barter hamma xizmatlari bor. 15 millionlar bilan chiqib ham ketadi, hamma xarajat ichida. Молодец. Nomeri, notariusi, ГАИ si chiqib ketadi hammasi. Telefon nomeri ayting bularga. 94 bilan 902 00 29. 4 kunli mashina. 4 kunli mashina u. Bir ko'rikkan mashinalarni mana maqtab yotgangacha ko'rish kerak bir. O. Balonlari yaxshi, liniyami, полики, чехол lari bor. Ajoyib. Bunun пробег i 27 ekan rostdan ham. Bunun metallari 65 lik. Законный bo'lib turibdi ekanligi. Высший. Orqa damasini ko'rayotgani bir. Bunda linoleum yo'q ekan, полик tashlabdi. Чехол bu родной mi deyman? Ya yo'q, dizelganmi? Qani? Ana. Bu monitori o'rtada turadi ekan, a? Yaxshi, yomon emas. Ajab, bu 28 ming. Kolonkalarini aytdi. Ajoyib ekan. Agar mashinalar tiqqatadigan bo'lsa, telefon etasizlardan urib beraverasizlar. Spark mashinamiz cho'ka svetda и metalik, ha, bu ham. Ava. Qaysi 19? Bu 19, orqa 11. Bu 19, bu 11 ekan, ha. Buni ayting, краска si bormi buni? Buni краска si bor. Arka eshik bilan bir krelni краска si bor. Ichini o'tmagan. Metallari bor, rulli установка etilgan, balonlar yaxshi. Генеральный berk bo'lmaydi, egasi оформление ga. Ha, оформление ga. Ava. Motor ochilganmi buni? 181 yuribdi. Klapan tuzilgan. Ha, klapan tuzilgan. Klapan регулировка bor. Межгар hamma o'zlari. 4 kunli mashina. 4 kunli mashina. Yaxshi, keyingisi ayting. Arg'i 2011 171 yurib turibdi. Birlik motor bo'ladi. Balonlari yaxshi. Bir qo'l mashin, metan, propan bu. Ha, u propanmi? Ava, propan. Yaxshi, ildimiz ko'rish. Чехол lar toza. Xullas, bu ham tayyor. U ham motor ochilib, netganmi? Bir ega o'zi salondan olingan, shu vaqtda haydagan. Dokumentlardan muammosi yo'q shunda. Yo'q, generalniy beriladi. Narxi so'm bularni? Buni narxi 69 million so'm, buni narxi 47 million so'm. Ha, bu 47, ha? Ava. Ikkisi ham ustunda savdo bo'ladi. Hamma variantlar bor. Bozor so'radim bularni. So'rab turibdi-ku. Bitmagandan bitam bozorni. Ko'ramiz, kelaversin. Hamma Telefon variant. nomeringizni ayting qani. 90lik 095 33 33. Qani mashinalarni bir xabar ko'ramiz hozir. Agar diqqat bo'lsa, yaxshi mashinalarni telefon etib olishlaringiz mumkin, xudo xolasa. Так, poliki bor. Buni ajoyib bir чехол lar kiyizilgan. Матовый mana ina monitorlar ham bor. Ajoyib bo'lib turibdi. Metani bor. Краска isholarni aytdi o'xshaydi. Shu ish краска ishoda bor dedi bo'lgani, boshqa yerida yo'q. Песочный pallari bor. Ajoyib bo'lib turibdi. Balonlari toza ekan lekin. Bu mashinani ko'ramiz. Ina, ham ajoyib ekan, чехол lari zo'r ekan. Ina mashina. Yaxshi, yomon emas lekin, dik turibdi. Ajoyib. Yaxshi, telefon etasilardan urib berishingiz mumkin. Ina. Damasini zo'ri dedi. Ustaka aytib turibdi buni. Yilincha raqamini? 2024-yil ishlab chiqarilgan Darkman цвет mi bu? Ha, Darkman bo'ladi desak bo'ladi. Ha. Nerini ajoyib bir xususiyatlari bor buni endi qani? Mashinada шумки bor. Xo'p. 4 tane yumshoq balon, 13lik, metani, katalog, обшивка lar ishlangan кожа dan. Шумки весь mi? Шумки avon ham yerida шумки bor. Чехол poliklari bor, yaxshisidan monitori bor. Egadan oladi haydaydi barakat. Buni dokumentlarida muammo yo'q-ku. Yo'q, yo'q. Ikkilamchi barter krediti bormi? Yo'q, bunday narsa yo'q, egadan axir bor. Naqd pula, Naqd pula va narxi qancha so'm kelishib buni? beramiz, 75 aytib turibdi, telefon etaversinlar. Bu bozor so'radimi buni? Bozor yo'q, hozirlarda keldik o'zi. Xohlasa. Qaytib bitadigan yerlari necha so'm bo'ladi? Kelishiladi-ku. So'rasam bo'ladimi? So'rang qani. 70 ga bitami? 70 ga yo'q, shunga bitmayin turibdi-ku. Shunga bitmayin turibdi, ha? Hammasi bor egadan. Yaxshi. 71 ning. 71. Oladim bir xalta pul bilan kelsa bir musofirdan olaman desa mashina. Bitami shu pula? Telefon etsin qani. Endi men ega emasman, men elchi odam. Nomerini ayting. Nazarim aytaman 95 dan. 437. 71 71. Yana mashinani bir xatar ko'ramiz. Hammalar ajoyib dedilar, bolalar yana законный, hamma yeri шумки dedilar. Чехол lari ajoyib ekan lekin, потолок lari ishlangan. Kolonkalar qo'yilgan. Monitorlar bor. Yomon emas. Bu mashinani minuv kerakmi deyman-da shu. Законный bo'lib turibdi. Metan 65 lik, ha? Ichcha yurgan пробег bu 17 ming пробег ekan. Agar mashina tikkatadan bo'lsa ko'ngillaringga urib bersanglar bo'ladi endi. Законный ekan bu endi. Balonlar законный ekan. 4 kun mashinami? Origin X. Origin X mashina ekan. Tikkatsa telefon etaverasizlar ko'ngillaringga. Spark mashinamiz 2022-yilda ishlab chiqarilgan. Oq цвет da. 14 ming yurgan. 14 ming yurgan. Mexanik. Mexanik. Краска si? Родной mashina. Родной mashina. Diskalari ham yaxshi. Disklari zo'r ekan, ha? Necha so'mdan turadi bu diskisi? 8 million qo'yilgan. 8 milliona qo'yilganmi? Baloni bilan. Ha, сбор i qo'yilgan, ha? Yaxshi. Шумки si bormi mashina? Yo'q. Шумки yo'q. Сиденье lar bor, metan yaqinda qo'yilgan. Ha, metani yaqindan qo'yilgan. Monitor, videoregistrator, mijigar pul, Чехол lari bor. Bu yana qimmat maydon nima deyman. 4 kunli mashinami, nerni mashina bu? Ha, 4 kunlik. Краска si Родной. Родной. Motor ochilmagan. Yo'q, toza mashina. Toza mashina. Yaxshi. Necha so'm deb turibsiz? 100 million. 100 million. Yaxshi. Olay. Nima? Bozor so'radimmi? Bir minut qo'ydim telefoningizni qani, so'rashib aytdim. Bozor bir minut so'ramaydi. Bozor so'radimmi? So'rab turibdi o. Siz nima chiqdi? 95 ga so'rab turibdi. Sal qo'shsa beraman. Mabodo shunday bo'lib qolsa, klientlar chiqsa, shu pulga berib bilasizmi? Xudo xolasa, o beramiz. Shu 4 yil trenddan chiqdik, ko'rdik deb. Bo'ldi, beramiz. Telefon nomeringizni ayting hali. 99 571 79 79. Aynen. Buni dokumentda оформление da muammosi yo'q-ku. Yo'q. Telefon aytasizlardan agar mabodo yoqadigan bo'lsa, tikkatsa urib berasizlar. Damas mashinamiz oq svetda. Yili necha dedingiz buni? 26. Oh, hisob. 13 ming o'tibdi. Ayting buni afzallik taraflarini. Mashinada chexol, polik, lilonum, balon, metan, patolog, barsa hamma narsasi qo'yilgan. Mashinada 1000 so'm rasxod yo'q. Havo? Tolka haydash kerak buni. Haydash kerak. 13 ming o'tibdi. 13 ming yurib turibdi. 4 yilli mashina. 4 yilli mashina. Yetar yetmas bo'lsa qarashga etib beramiz. Bu uyda xo'jalikni mashina, рассрочка oldik buni. Mashinani рассрочка oldik, endi sotajakmiz. Xolasa. Aytaman. Bankka boramiz, 2 million 200 dan foizsiz рассрочка. Bankdan tushsam statistika bo'lsa, kelishgan summadan shu pulni olib qolib o'zim to'lab ketaman desam bo'laveradi. Доверенность, поверенность, генеральный, пенальный hamma narsa beramiz. Narxchi so'm buni? Narx shuncha ma'lumot. 85. 15 million so'm rasxod etilgan bu. Metan, zetan. 15 surtilgan. Shu 15 ichida bu shumka ishlanganmi? Ha, hamma narsasi bor. Bor, ha? Bunga ne? Доверенность ham beramiz. Оформить ham etib bermasin. Yaxshi. So'radim bozor buni. Ova, so'rab turibdilar, uy yana borib oqshom sotamiz degandan keyin so'radi. Hozir keldik bozorga. Bilamiz endi xudo xolasa. Mabodo shunday bo'lib qolsa, shu so'rag'ingizni berib bilasizmi so'ng? Ova, kelishaveramiz. Muammosi ozroq pul kerak, shuning uchun. Ozroq, ko'p emas, ha? Bo'ldi. Shuni berib qolganini 1-2 oyga beraman deb ham kelishaveramiz. Yaxshi. Muammosi yo'q. Qani telefon nomeringizni ayting qani? 93 713 95 15. Biroq shuncha ma'lumot aytib tashladi. Bu mashinani bir ko'ring qani buni. Ini balonlari ini. Yaxshi, dumbarat narsaday mashinalarga. Linomlari bor, polik, chexol, patologlar ham ishlangan alkantarasi. Ini. Borlar ham qo'ygan bir ellardan topib mana. Yaxshi. Mashina ko'rdingizlar. Shumkasi bor dedi. Ina shumka. Yaxshi. Bir siloy. Qaysi texda urilgan bu bir siloy? Mashina tikkadadan bo'lsa telefon etasizlar. So'rasi Nexia 3 mashinamiz. Mokri svetda. Yili necha buni? 2019. 75 ming yurgan. 75 ming yurgan 2019-yil. 4 yilli mashina. Kraskisi nechik buni? Kraskisi toza. Kraskisi toza. Motori ne? Motori ochilgan emas. Ochilgan emas. Klapan tuzilganmi? Klapan tuzildi, ova. Klapan tuzildi. Yaxshi. 4 yilli mashina. Egadan bu, ha? Ova. Narxi necha so'm buni? Narximi? Ha. 85 aytib turibmiz. 85. Kelishamiz. Kelishilami? Ova. So'radimmi hozir? So'rab turibdi-ku. Yaxshi. Bu bizni o'zimizni ko'ngil mashina egadan bu olib sotar yo foydalanuvchi emas. Telefon nomering ayt. 91lik 933 19 49. Naqd pul bilan chiqsa 80 bitami mashina? Remboy. 80 bo'lsa bo'ladi. Bitadi, ha? Xudo xolasa. Qani mashinani bir ko'rikda. Mashinani balonlari qishdan endi bir balon tashlash kerak. Biramiz endi 4 ta endi вообще shunday turibman. Poliklinikani chexollari bor, xudo xolasa. Ine, ajoyib bo'lib turibdi ine mashina. Qo'ng'ishini mashina Beykonbayskiy metani bor. Как положенный. Kraskisi yo'q. Законный mashina. Tikkadadan bo'lsa telefon etasizlar, so'zlashaverasizlar. Cobalt mashinamiz 2024-yil ishlab chiqarilgan oq svetda. Kraskisi nima bo'lganmi? Yo'q, родной mashina. Родной. Motor ochilganmi? Yo'q. 50 ming yurgan. Neni mashina bu? Berni. Bernini mashina. Narxi necha so'm buni? 128 aytamiz. 128 8 so'm tashlayik. Yo'q. Shavik shuni. Oluvchi telefon shuncha pul bilan. Oz emas-da. To'g'ri. Ha? Yo'q, yo'q. Necha so'radi bozor? Telefonda kelishamiz, hozir keldim. Hozir keldi. Avval bozor chiqmadimi? Yo'q. Yaxshi. Telefon nomeringizni ayting qani? 94 dan 455 50 05. Ana. Bir mashinani bir ko'rib berik. Mashinani bir ko'ramiz. Balonlar bo'limini yaxshi, zaxonni. Tak, bir linonimi poliki bor, bir chexol ekamiz ekan bu mashina. Ana. Ajoyib bo'lib turibdi. 50 ming probegda avtomat korobka. Metan bormi bunda? Metan bor, pokoleniyami? Простой metan ekan. Mashina свежий dedilar. Nomerlari bormi buni? Nomeri bormi? Ha. Diqqat bo'lsa, telefon etasizlar. Savdolashib minib berasizlar. 3-yil 46 ming yurgan. 23 ming 23 46 ming. 46 ming. 4 yillik mashina. 4-chi поколение metan, qimmatidan chexollar, dahshatidan balonlar, tayyor mashina, расход siz. Краска nerede? Краска shu shop ne bor, oldin krel. Shuni yuzunda bor, ichini o'tmagan, удар yo'q. Xo'p. Motor ochilganmi? Yo'q, kelish deyman. Klapon tuzilmagan. Kelish deyman. Yaxshi, narxi qancha so'm buni? 120 million. 120 mi? 23 ga 120 bo'lsa, sal bo'lib boradi, ozgina qaytaylik. Dim arzonmi? Yo'q, ozgina qaytishimiz kerak. Tamam, ozgina qaytamiz. Biz bo'lmasa endi shuncha pul bilan. Ya, muammo yo'q. 15 ga bitiramizmi? Yo'q, 15 ga ko'p odam so'rab turibdi. Shu 1 million demayman, 2 million qaytib beraman. 18 ga beraman. Yo'q, bitmayanda bita qo'ysin, bu yil qaytadigan bo'lsa, mabodo chiqsalar. Yo'q. Nechun unchalik? Endi bizlar ham foydalanuvchi-ku. Ha, xo'sh, shunga. O'zlarimiz shunda o'rakinda qo'yibmiz. Bir so'm, yarim so'm ko'rmasak uyat bo'lar, shuncha Chuqalaqadan tushib ketmasang kerak. Telefon nomeringni aytgan yaxshi. 90lik. Boy obunachilar ham chiqadi, men xudo xolasa. 662 34 34. Mashinani bir xato ko'rib aytgan. Pul bilan kelsa, ustida so'rashamiz. Puli bilan kelsa. Оформление sida muammo yo'qmi? Yo'q, notariusda Notariusda sanasa bo'ladi, ha, uyda sanatamlar pulni. Sirtida sanab kerak. Ha, sirtida sanab keyin kelsa bo'ladi, ha, bo'ldi. Ene, sirtida sanab kelsa bo'ladi. 46 ming пробег bilan avtomat коробка. Metan поколение. 4-chi поколение. 4-chi поколение. Краска si juk-juk dedi. Hisob. Krelning yuzunda bor. Ha, shu yerda bor ekan bo'lgan. Shu banandan qilinglar. Notariusda pul bersa, shungacha pul bermanglar bunga. Cobalt mashinamiz 2019 Oxfordda mexanik. Nerni mashina brat bu? 4 yilmi? 4 yillik mashina. Kraska nechikmi? Kraska orqa krelda yuzunda bor. Orqa krelning yuzunda bor. Nasining? Motorni ishlatgan. Motor bir klapan tuzildi, metallari bor. 4 toza bosh balon. Chexol, tayyor mashina, расход yo'q. Xolosa generalni beramiz, xolosa odam turib beramiz. Barterlar ham bor. Barter, avtokredit, yetar etmas, hammasi bor, mancha ichida. Barterning mashinalar. Spark, Matiz, ketaveradi kelishadi. Non chaybonda tashkil etib berasizmi mashinani Xudo xolasa o'g'lim. Yaxshi, 1 million pul bersangiz bo'ldi, bizlarga kerak emas boshqasi. Oylik kredit olaman desalar 30 million bilan chiqadi. Plus minus oylik to'lov 3 million 300 dan 3 yilga chiqadi. Narxi qancha so'm o'zi buni qiziq? 96 million. 96 million. Yil nechadi? 19. 19, 96. Sal ozgina. Endi kelishamiz, qaytamiz, qaytganimizdan xudo xohlasa. Bozor so'radim buni. So'rab turibdilar. Bermadingiz. 90 dan yonida so'rab turibdilar, kelishamiz xudo xohlasa. O'zina bitmaymi shu? Yo'q. Telefon nomeringizni ayting. Tayyor aka, 93 bilan 898 07 71. Kan, yetdik. Mashinani bir ko'ramiz. Ballonlari yaxshi, ajoyib bo'lib turibdi. Kraskisi bir detalda bor dedingiz. Poliki bor, chexollari ajoyib bo'lib turibdi. Yaxshi, yomon emas. Ajoyib. 78 ming dedingiz, Burabek? 188. Ha, 188. Metani 65lik. Metan yo'q, 90lik. Ha, 90likmi? Yo'q, metan 90lik boy. Telefon nomerlarini aytdik, yaxshi diqqatib urib berasizlar. Mana hurmatli obunachilarimiz, ko'rdingizlar, mashin bozorimizda mashin ko'p bo'lgani bilan savdosi sal kam bo'lib turibdi. Oluvchi kam. Undan tashqari bir mashin narxi qaytgani bilan ham yurib turgani yo'q uncha, bir savdolashib bir olib turgan oluvchini o'zini ko'rmadik. Lekin mashin bor. Biroz mashin kelgan. Ko'rishingiz mumkin. Atak bir mashin olib turgan klientni ko'rmadik. Kanalimizga yangi bo'lsangizlar obuna bo'lib, bir likelarni bangillatib, ijobiy fikrlaringizni yozib tashlayverasizlar. Qo'llab-quvvatlab turganlar uchun kattadan katta rahmat. Hammaga sihat salomatlik tilab qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha.